<imlesurals> aytadilar bir kuni men namozga kechki bordim degan namozga kechki bordim bir rakatidan qolib ketdim namozni degan to'rt rakatlik namozni bir rakatidan qolib ketdim shunday <güls> xafa bo'ldim uyga kelganimda ki hech kim menga taziyaga yupatgani kelmadi bitta abu shoqul buxoriy keldida meni de yo'patdi degan namozni bir rakatiga kechikib qolganim uchun degan vallohi agar meni o'g'lim o'lib qolganda edi o'n mingdan ziyod odam meni eshigimdan kirib taziyaga bildirardi degan o'n mingdan ziyod odam masalan siz bir kuni namozga kirdingiz bir kishini misoli ya'ni namozga kirdi kechikib kirdi ikki rakat o'qib bo'lgan ekan jamoat siz ikkinchi uchinchi rakatdan qo'shildingiz imom salom berganingizdan keyin imom salom bergandan keyin turib qolgan namozni o'qiganinizcha jamoat tarqaldi shu orada sizni oyoq kiyimingizni kimdir o'g'illab ketdi n misrda bo'lgan bo'lsangiz kerak ko'pincha ko'pincha shunday bo'ladi oyoq kiyimimiz o'g'irlab ket adashib olib ketib qoladi deylik olib ketib qoldi kimdir oyoq kiyimni ana o'shanda siz achinasizmi yo'qmi tashqariga chiqib oyoq kiyimga achinasiz hali ikki rakat kechikkaninizga emas ikki rakat kechikkanigiz sizga qiziq esigizga ham kelmaydi shunday kirsangiz jamoat o'qib bo'lgan ekan ha o'qib bo'pidida deb jamoat pinagiga ham kelmaydi odamni bir bir xafa bo'lib qo'yish ham degan narsa yo'q lekin chiqqinicha oyoq kiyimingizni o'g'irlab ketsa bir umr gapirib yurasiz bir marta kirgandim oyoq kiyimni o'g'irlab ketgan meniki ham bo'lgan oyoq kiyimni o'g'irlab ketgan haligacha esimdan chiqmaydi <laughs> qo'ygan joyimga qaraveraman qaraveraman rostdan shu yerda yo'q nekin <laughs> namozga kechikkanligini ne odamni hech parvoyi kelmaydida namozdan chiqsngiz oyoq kiyimingizni olib ketib qolganligiga xafa bo'lasiz